Bugungi kunda yoshlarimizni o'zlari qiziqqan kasbga yo'naltirish borasida ko'plab chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan Termiz shahar hokimligi, xalq ta'limi bo'limi hamda O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi bilan hamkorlikda oilaviy bolalar uyi tarbiyalanuvchilari bilan tikuv sexiga sayohat uyushtirildi. Batafsil ma'lumot muxbirimiz Ilhom Alanazarov lavhasida. Bugun Termiz shahar hokimligi hamda xalq ta'limi bo'limi bilan hamkorlikda oilaviy bolalar uyi tarbiyalanuvchilarining 20 dan ortiq bo'lgan yoshlarini Zif tekstiliga olib kelishdi. Bu kabi amalga oshirilayotgan islohotlar va olib borilayotgan amaliy ishlar ham yoshlarning kelajak avlodda yetuk kadrlar bo'lib yetishishiga munosib hissasini qo'shadi deyish mumkin. Yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlar har bir o'g'il-qizning kelajakda yetuk inson bo'lib yurtimiz koriga yaraydigan shaxs sifatida kamol topishiga turtki bo'ladi. Bugungi tashkil etilgan sayohat ham albatta oilaviy bolalar uyi tarbiyalanuvchilarining o'zlari qiziqqan yo'nalishlarda kasb egasi bo'lishini hamda o'z hayot yo'lida munosib o'rin yaratishiga ishonamiz. Bu yerda biz asosan o'sha ish jarayonlari bilan tanishdik. O'sha yerda bo'layotgan barcha o'quvchilarni kasbga yo'naltirish, kelajakda o'z o'rnini topish maqsadida ham mana shu ishlab chiqarish korxonasiga tashrif buyurdik. Bu yerda xodimlar bizni juda ham iliq kutib olishdi. O'quvchilarimizga o'sha tikish, bichish sir asrorlarini o'rgatishda yaqindan hamkorlik qilishdi. O'ylaymanki, mana shu o'quvchilarimiz ichidan ertaga mana shunday chiroyli joylarda ishlash va tadbirkor bo'lib o'zini oldiga maqsad qo'yib, yurtimizning koriga yaraydigan xodimlar bo'lib yetishadi degan umiddaman. Yoshlarning ushbu tekstildagi qizg'in ish jarayonlari bilan yaqindan tanishayotgani hamda o'zlaridagi qiziqish va quvonchni ularning yuzidan ham anglash qiyin emas. Termiz shahar hokimligi bolalarni himoya qilish shobasi mudiri Elyor Melimuhammedov bu kabi tadbirlarni ko'plab o'tkazishni rejalashtirib oldik deya ta'kidlaydi. Bu tadbirda Termiz shahridagi 30ga yaqin chin yetim ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar ishtirok etishdi. Bolalar shu yerda ishlash istagini bildirishdi. Ayrim o'g'il bolalar tushunib yetishdiki, bu yerda qiz bolalar emas, balki o'g'il bolalar ham ishlashi mumkinligini. Bu kabi tadbirlar o'sha muhtaram prezidentimizning chin yetim ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarga qaratadigan e'tiborlari va o'sha O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yil 9 avgustdagi chin yetim ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni tarbiyalash tubdan yangilangan tizimni joriy etish to'g'risidagi PQ 52 16 52 15 sonli qarorlar ijrosini ta'minlash maqsadida olib borilmoqda. Bu kabi tadbirlarni doimiy o'tkazish bo'yicha rejalar qilib olindi. Xulosa o'rnida ta'kidlash joizki, ushbu oilaviy bolalar uyi tarbiyalanuvchilari bu kabi olib borilayotgan ishlardan keng maqsadlarda foydalanib, kelajakda o'zlariga kerakli bo'lgan kasb egallashiga turtki yaratadi desak adashmaymiz. Ilhom Alanazarov, Otabek Ashurov, Zamin Online axborot tahliliy dastur uchun.